2021 yil 17-may, mana bugun sog'lom turmush klinikamizga kelgan navbatdagi bemorimizdagi o'zgarishlar bilan tanishib chiqamiz. Bizga birinchi marta nima qachon kelgansizlar? Biz bu sog'lom turmush klinikasiga birinchi marotaba 2015-yilda kelganmiz. Qanaqa kasallik bilan? O'g'limni sudurgisi bo'lgan. Epilepsiya. Epilepsiyasi bo'lgan. Shu shikoyat bilan kelganmiz. Birinchi kelganda holati qanaqa edi farzandingizning? Birinchi kelganingiz sudurgisi epilepsiyasi bo'lgan, biz ko'p joylarga borganmiz. Elada o'zgarish bo'lmagan. O'zgarish bo'lmagani uchun bu sog'lom turmush klinikasini tavsiya qilishganda bu yerga kelganmiz. Endi o'zgarishlar haqida aytib o'tsangiz, boshida qanaqa sudurgi berardi, og'ir berardimi, qattiq berardimi? Boshida endi bu sudurgi holati ko'proq isitim holatda, temperaturasi ko'tarilganda bo'lardi. 38 temperaturada ham sudurgi bo'lgan. Keyin belgi kelib, dorilarni ichib, o'zgarish sekin-sekin, asta-sekin 39-40 isitmalarni ham ko'tarib, sudurgisi asta-sekin yo'qolgan. Mana hozir necha kun davolandinglar? Bu kelganinglarda? Biz bu yerga anshi boshida 15 kunda paftor, keyin 1 oyda shuna bo'lib, oxirgi 6 oyga o'tdik. 6 oyda bir keladigan bo'ldik. Oxirgi marta 6 oy oldin kelgansizlar? Biz oxirgi marta 6 oy oldin kelganmiz. Hozirgi holati qanaqa farzandingizning? Hozirgi holati zo'r, hech qanaqa muammosi yo'q. Hamma tomonlama sog'lom, yaxshi. 6 yildan beri belgi kelganimizdan beri epilepsiyasi yo'q. Sudurgi bermayapti. Sudurgi bermaydi. Maktabda bu spes sinf ixtisoslashgan matematika maktabida zo'r o'qiydi, 5 bahoga. 5 bahoga o'qiydi. Alloh shifo bersin. Dorilarni ichib turibdimi umuman? Dorilarni endi 6 oy davomida ichib turdi. Mana bugun keldik. Xudoga shukr, hamma dorilardan ozod qilishdi. Xudo xolasa yaxshi. Dorilarni chiqarib tashlab sog'lom bo'ldi. Dorilardan shunaqa shikoyatlar yo'q. Dorilardan shikoyatlarimiz yo'q, yaxshi. Kelib davolanib ketsa bo'lar ekanmi shu? Bu sog'lom turmush klinikasiga barchaga tavsiya qilaman. Yillar davomida, yillar mobaynida tuzalmagan kasalliklar barchasi bida tuzalar ekan. Shukrlar aka doktorga kattakon rahmat aytaman. Nilufar opamga rahmat aytaman. Biz qanaqa vaziyatda, qanaqa sharoitimizga qarashdi, hamma tomonlama biz nima desak, qulayliklarni yaratib berishdi. Bizni ko'nglimizga qarab mayli deyishdi. Bularga kattakon rahmat aytaman. Sizlarga ham rahmat. Alloh shifo bersin. Sog' bo'linglar.